17 ot kuchli original motovlog so'ragan akalarimiz uchun Classic Motor firmasidan Dubay texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan motor qismlari 192 солярочный motor bilan jihozlangan. Alohida ahamiyat berasizlar, akalar, yon qismida statorlari bor, akalar, yarimta kalitga bemalol zavod qilib olsalaring bo'ladi. Dizaynlarini ko'rib turibsizlar, juda ham a'lo darajada. Yon qismida boklar joylashgan, boklari 5 litrli bo'ladi, akalar. Bu motovlogimiz rollari juda ham uzun, odamni qo'liga нагрузка bermaydi. Korobka qismlari 1300 talik original korobka bilan jihozlangan. Orqa qismlarida qishloq xo'jalik vomlari bor, ballonlari подшипник li bo'ladi. 180 gradusgacha bemalol bitta qo'lda bursalaring bo'ladi. Bu motovlogimizni, akalar, sizlar uchun оптом narxlarda komplekt holda sotuvga olib chiqib qo'yganmiz. Bu motovlogga rol qismlarini ko'rib turibsizlar, akalar, bemalol жатка, suv ulasalaring bo'laveradi. Kechayu kunduz ishlatishlaring uchun faralar bilan jihozlangan. Bundan tashqari sizlarga kerak bo'ladigan barcha motovloglarning assortimentini biz оптом narxlarda sotuvga olib kelib qo'yganmiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Manzilimiz Marg'ilon shahar Kaminat bozorida. Telefon nomerlarimizni yozib qoldirdik. Biz sizlarga doimgidek eng yaxshisini tavsiya qilamiz.